Assalomu alaykum. O'zi Elbek Xo'rozlar kanali parvozlar, yaxshimisizlar? Tojikiston Nayman Baxtiyor Sharipov. O'zim akam, yaxshimisiz? 8-xo'razan sizga chiqib ketyapti. O'rtada makyonlarni hisoblamayapman. Tinchmisiz? Aka, meni vazifam doimgidek sog'lom chiqarib yuborish. Xirillagan, bundan suvoqqan, ko'zi yoshlangan, cho'laq, o'yilgan, boshqa balobatlar joyi yo'q. Hamma yo'g'i ideal, hamma yo'g'i sog'. 3 kun bo'ldi sparam qilindi, xo'raz vahshiy kuchlik. Bo'yi teng bo'lib qolsa yarim kalla kattasiga ham bo'laveradi. Yarim kalla katta bo'lib bo'yi teng bo'lsa kilosini ham ahamiyati yo'q. Jang maydon sirazi xudo xolasa nokaut. Avvalo xudo. 15 kun. Tasqariga qo'yib yuborib 2 mahal go'sht tuxumini berib, libboy xo'razga bo'yi tengi yoki yarim kalla kattasiga spar qilib olaverasiz. Ochiq pixga bir ko'rib oling. Yoqmasa dekabrda oxiri. Yoqmasa pixni uraverasiz. Pixiga tegilgan yo'q. Sog'lig'i beton sassanasi zo'r. Bergan pulingizdan rozi bo'ling aka.